Kursimizning birinchi qismi bu o'quv qo'llanma. Ya'ni bu o'quv qo'llanma yordamida siz mavzularni bemalol o'zlashtirishingiz mumkin. Undan tashqari qo'llanmani o'ziga vazifalarni bajarib borasiz. Qo'llanma o'z ichiga rus tilida suhbat uchun kerak bo'ladigan 20 ta eng asosiy darslarni o'z ichiga olgan. Undan tashqari har bir darsni vazifalari bor. Vazifalar va qoidalar rus va o'zbek tilida berilgan. Kitobning oxirida so'z boyligingizni oshirish uchun lug'atlar berilgan. Bu lug'atlarimiz kundalikda eng ko'p ishlatiladigan so'zlardan jamlangan. İkincisi video derslik. Video derslik yordamida siz o'quv qo'llanmadagi 20 ta mavzuni oson usulda tushunib olasiz. Uchinchisi audio lug'atlar. Audio lug'atlar yordamida siz bemalol so'z boyligingizni oshirishingiz mumkin bo'ladi. To'rtinchisi bu filmlar. Ya'ni ruscha filmlarni o'zbek tiliga tarjimasi bilan ko'rishingiz mumkin. O'zbek tilidagi tarjimalarni barchasini men o'zim maydalab tushuntirib beraman. 5-inchisi bu ustoz nazorati. Ustoz nazorati Telegram guruhda olib boriladi. Ya'ni har bitta mavzu bo'yicha siz bajargan mashqlaringizni ustoz tekshirib, kamchiliklarni ko'rsatib, savollaringizga javob berib boradi. 6-inchisi onlayn suhbat. Onlayn suhbat ustoz bilan haftasiga 3 marotaba bo'lib o'tadi. Onlayn suhbat jarayonida siz o'tilgan mavzularni amaliyotda qo'llab gapirishingiz mumkin bo'ladi. Agarda siz rus tilini bizning mana shu kursimiz yordamida o'rganmoqchi bo'lsangiz, ekraningizda ko'rib turgan raqamlarning Telegram yoki WhatsApp'iga kitob xarid qilmoqchiman deb yozing. Kitobni yetkazib berish Rossiya va O'zbekiston bo'ylab bepul.